boshladim. Nos chekishni tashladim. Bahorda ochilar o't, qo'shiqni o'tkazgan tut. 8-mart edi onajonlar bayrami. Bu bayramda men ahmoq onamni o'ylamaman, chechamni o'ylamaman, ochamni o'ylamaman, enamni o'ylamaman, abchamni o'ylamaman. Munday o'ylab qarasam hech kimni o'ylamaman. Kompot bo'lib men ahmoq bir qizni o'ylab faqat. Qizni labi botekis, figurasi notekis. Nima deydi bu ahmoq, yeymizmi deydi kekis. Menga kekis kerak emas, menga kekis kerak emas, menga kekis kerak emas. Buni tushundik. Keyin nima bo'ldi? 8-mart edi, kech soat 10lar edi. Bolar bilan toqqa chiqib dam olib kelaman dedi. Men o'ylaban bollarni kichkina bolacha deb, keyin bilsam u bollar ho'kizday bollar ekan, zdarovi bollar ekan, bagati bollar ekan. Onamga dardim aytdim, orqalarim qichirdi, neudobna bo'lardi gapirayotgan paytim. Onam kiyiming yech dedi, ko'ylaging kir bo'libdi, qalbingdagi bu dog'ing ko'ylagingga uribdi. Nima qilsam bo'ladi, bu dog' qanday ketadi? Onam aytdi bavida, yursang dog'ing ketadi. Kiyiming oq qiladi, qalbingni pok qiladi. Allergiya chaqirmaydi, dadang ham baqirmaydi. Mana tushunib yetdim. 8-mart kuni onajonlar bayrami, boshqasini bilmadim, faqat onalar bayrami. Uyda o'ynab yurganda yolg'iz